Mana Asaka Marhamat ko'lida natijani o'ta go'zali. Voy voy ey. Bu mana mana shuni baliq deydi, mana qaranglar ey. Oxirigacha ko'ramiz chiqishini. Mana yerda ham yana bitta natija bo'lib turibdi, uni qaranglar. Voy. Voy, bu yerda. Voy, voy, mana mana. Voy, qulluq bo'lsin aka. 2,5 kilo rekord. Yo'q. Yo'q, bu 3 ham deyavering aka buni. Mana qarang. 2 kilo 600 meniki edi, 3 kiloga boradi. Qarang, kattaligini qaranglar. Katta ilinganini qarang. O'ta go'zalidan chiqibdi o'zi ham bor. Mana.